Kale çıktı. Ve kara kana ne? Etti. Boyu uğruyla. Gitti motor. Bir yıl bulduk bana. Мы на самом деле нам не один год, а на самом деле намного больше, чем один. Bitta qavatli bo'ladi. Shunchi qiyin. Bilmadim. Qanaqa odam bilmayman. Yaxshi odam bu. Bitta nima borligini bilish qiyin. Dizaynerlarimizdan biri boshidagi videodagi dizaynni mana shu bola yaratadi. Yaxshi futbolchi. Ishtanga bor, xudo rahmat. 7-chi B bilan o'ynaganda men futbol o'ynaganman. Voy. O'tindi bo'lmasa menga signal berib qo'yma. O'tdi. Qancha chempion bo'lamiz, a? Есть, ну вот, в общем, у нас один год. Мы на самом деле, нам не один год, нам на самом деле намного больше, чем один год. Просто нам один год, как вот мы начали заниматься интернет-бизнесом. Мы дошли до того, что надо работать на самих себя. Я очень рад, что мы дошли до этого один год. Хикмат, скоро будет 2, 5, 10, 50. А потом наши внуки и наши дети будут продолжать этот бизнес. Всех люблю. Красава. Давай. Ой, мен қара ахма. Бу футбол кубы бар ёғы. Сен бачаға. Сен бачаға. Сен ёғы. Ой, қия осы. Осы. Ты яхшы. Ishonarlichisin? Bexirdim bu o'rtoqlar. O, skafandr yechildi. Bo'ldi qilinglar-ey, azalam evi bilan-da. Shaqqatdan kiyim bo'lar ekan, kinodan. Yolg'on kim, yaxshi ochilib ketadi, kutirdim. Rahmat deyman. Shu potensialni ko'rgan uchun-da, mashinasini mana shu bola qila oladi. Bizning xarakter berdi. Yaxshilik degan xarakterni topib berdi. Ish qilyapti bola. Kim nima desa ham. Asabi buzilsa ham. Nimadir qilyapti shu bolaga. Opa! Yaxshi chiqdi. Kameraga qara. Dam shu. Kimga qanaqa ko'rsatuvlar bilan ishlaganmiz. Ibrin oldin kino. Kino olib, Yulduz Obod degan. Keyin undan keyin Otiniga keling. Bugun telefon qilib internetga narsa qilamiz. Tunda ko'rishib, chatda o'tiramiz, o'qishimiz chatda bo'ladi, chatda boshlaymiz.
internetga narsa qo'yishni boshlaganimizdan keyin deydi. O'ninchi sonunda ko'rishdik. Unda Xitoyda bor ekan 4 ta Vine bu bir milliy internet uchun qilinadigan video. 4 ta g'oya bor dedi, 4 ta narsa olamiz. 4 ta narsa oldik. Birinchisi mana shu bugun bir yil oldin shu bugunga to'g'ri ketdi internetga bilan. Buni yaxshi ketdi. Shu bilan keyin yana haftasiga yana 4 ta olib mana bir yil ham qoldi. Undan keyin yana boshqa proyektlar bo'ldi, shekish. Bay-bay shu yana. Zantilda yana bum bo'lishga sabab bo'ldi. Siz normalni ko'ring, olib. Yo, anaqa qilib, xabar o'tib qiziq qilib ko'ring, ha, mol. Mana. Ya, bir ta otdi deganingizdan keyin, hozir eng zo'r joy bo'ldi-da. Qulay. Qulay. Ya Rob. Xolga muhabbat. Farzandasan topganmi? Farzandni topganim o'zimni hurmat qilish. Eng birinchisi. Ancha bo'lgan ekan o'zim hurmat qilmay qo'yganim. Farzandim sababli. Shuning sababli. Qo'lingdan kelmasa ekan emas. Qo'lingdan kelar ekan. Qo'lingdan keladi sani chaqirgan paytda ham. Qilolasan, qilmay yurma boshqa bo'ladi. Chaqirgan. Ammo men qasam yo'q qilganman. Vaqta oyun stopi, beno taslim, nima, yuz naqa bu olin, qana beno taslim. O'l kimini? Nima dedi shu bilan Husan Baxshi? Yana bir marta anchadan beri esdan chiqib ketgan narsa, ishlash shu o'rgandik yana bir marta. Jamoa bo'lish, eng asosiysi. Bo'ldi. Ой, мати! Порочиться! Мама на клилу. Мама, она. Кету раз. Ой! Кету. Югор оркас нам было, чё не смотри? Кали, кали. Я вам секи! Куляда бу! Жуэрды культасын калапсыз, аксырышингиз кеп, шоқста. А шо, там уже? А, болды, сати. Там было. Sati bo'lsanmi? Men roziman. Men roziman. Mani quch olasan. Tushi. Shuvatman. Sekretni material muzika qo'yib yuborasiz, men jan turaman deb bilasizlarmi? Sirli odam. Shuncha qiyin, o'zini o'zi ham bilmasa kerak. Kimdir qana qodam bilan. Bitta qavat tepada u. Shunchi qiyin. Bilmadim. Hali odam bilmayman. Yaxshi odam bu. Bitta nima borligini bilish qiyin. Sirli odam. Xafami, xursandmi, tushunib bo'lmaydi. O'zi bilan o'zi yuraveraman. Dam chiqsa ham, ishdan oladimi? Xursand bo'lsa ham, mana ishdan oladimi? O'sha narsani bizaga ham xuddi shunaqa bo'lish. Mana shu birdan klubdagi bolalarni hammasiga, jamoadagi, shohidga, boshqalariga. Shishbek proyektlar qildi, qolganlardagi bolalarga ham 2 yillik aktyorlarga ham kerak biz o'rgatyapti shu narsani. Boplash kerak buni bir. Stop. Ko'z ko'rindimi? Bad 2-3 ketdi. 1-2-3 ketdi. Familiyasini yozgani bo'ldi. Mashinasini rangini qara. Bo'ldi. Mashinam qo'rqdi. Shunaqa yamaksimisanmi? Bu badini vaqtni qatirdi. Sen. Ana yotdi. Qo'qqalarni bilmadim, lekin shuni bilaman, mashinam do'stim bo'lgan haligi shu yonimda. Mehrdan da shah. Shohi. Ishlamiz. Yana bitta proyektda bitta joyga jamlandik. Mana shu proyekt bo'yicha shularni yana bir marta topdim degan. Shu bilan. Nimadi? Ishlab qani?
ma'rifatsizlar, ma'naviyatsizlar, sizlar nima degan? Kutinglar, maytin metr. Nima deyishni bilmaytirman, uzr. Ha, Madina. Sal beora dedim. Mamitga kelib olib dedim, ey, Mamitga kelib olib. Bugun bayram. Dostiz papa ketdilar. Har safarga narsa esda qolgan. Hammasi kulgi. Har safar qiziq narsalar bo'lgan. Eng esda qolgani baribir. Ekvadorda bizlar ekanda, joy bo'lgan. Oxirgilaridan. Yaqindagi qahramon serial. Yaxshi. Otkliklar bor, o'zuflar bor xonadan. O'sha narsa. Esda qolgan. Umuman esda qolgan narsa sizlar bilan, jamoa bilan. Qani shu esda qolarli narsa bo'ldi. Oxirgi ungacha qilingan ijodiy jamoalarning ichida. Esidan chiqib qoldi gapi. Mali, mani gapimni yoza olamizmi? Faqat bas vaqt keladi. Hamma narsani bilaman. Mohira kallang qursin sani, Mohinur. Qatti yuribsan, kirmaysan hamma kadrga. Qalqalo, gazondan chiqib. Sen ko'rsatman gazon. Ketgan joyiga ketganman, Makur. Eng esda qolarli rol. Eng esda qolarli rol menimcha Shamollatim shekilli bo'lsa kerak, chunki uni o'ylab topganiga maslahatlashib, maktabga o'qiladi, uni oladi, o'zi doim maslahat qiladi. Bunaqa topdim. Birinchi kelib aytganida eshitib ko'raman, hazillariga shu paytda o'zini kulib olamiz. Syomka paytida yana bir marta kulib olamiz. Keyin syomka paytida yana bir marta aktyorlar kulib oladi. Ketaveraman. Shesh-besh qofa qo'lman tashlaganman. Umuman aytadigan bo'lsak, shu 1 yil ichida hammasiga o'zim guvoh bo'ldim. 1 yil ichida o'ylaymanki, juda ko'p sharba jamlashdim. 1 yilga juda ko'p. Bo'lganlar bo'lsa, haqiqatda juda og'ir inson. Ko'pni ham tushunadi. Kelib aytdi, maslahat beradi. Maslahat berib, maslahat qiladi. Chiroyli bu ssenariy yozganda sizlar kadrlar bilan o'ylab qo'yadi, sizlar maslahatlashadi, bu hamma rasul bo'ladimi, ololimizmi, olamiz. Bunaqa olamiz, bunaqa qila olamiz, bunga ham qat'iy, chunki u ishimizdan kelib chiqib qolganidan ham qiladi. Biz ham ishimizdan kelib chiqqan holatda qilamiz. Chunki insonlar. Jang unchalik og'ir emas. O'ziga qattiq o'zi. Aktyor-aktrisalarimiz o'sha kanal zaynigan kakas bir yil oldin qo'yilganda ham sevgima bo'lganda ham kakas uchun o'ylagan Hikmat Shohi Mehmet va Xurshid. Bir kadr ortida bo'lganman. Allah kel deganda mana shu
yaqinroq kirish kerak, ko'z ko'rmayapti. Ko'z, soya bo'lib qoldi, tepki soya. Chunki men mana bunaqa chiqib o'ylab ko'rdingmi deganda, ha deyman-da. Nima qilib o'ylabmasam? Mana qilib. Bo'lmayapti-yuqman. Bo'lmasin deki. Bo'pti. Sanjar yurmang. Siz ham ichib turmaganmisiz. Rahmat sizga. Men ham so'zimni o'tib qo'ydim. Vatan. Voy, stop! Assalomu alaykum. Qadrli muxlislar. Mana bugun bizni tashkil topganimizga, Xo'jayinov guruhi tashkil topganiga 1 yil bo'ldi. Xudo xolisa, mana bugun do'stlar davrasini nishonlamoqchimiz. Bir yil bo'ldik mana. Тортларни кесиб қўйдик, ҳамма келганлар. Главное в этом торту это не быть кусочником. Да, вот так вот. Всякие кусочники пусть уходят. Ajoyib, hozir bitta odam yetishmayapti bizga, shu yerda hozir kamchiligimiz qila aktyorlar bilan, keyin buxgalterimiz Tatyana Romanovna. Hozir bo'lib kelsalar. Chettala shekilli. Niya, nima mushlam? Ajoyib hammaga. Bir yil anu kadrlarni ulavorasan. Taklas mana prologam bor. Tort bilan kiramiz, yo ulavorasiz, boshqa narsa qilasiz, yana. Снимай меня. Поехали. Потом это аппарат. Дизайн, да, скажи, я сейчас дизайн там. Так, блин, нахуй. Я не хочу. Сейчас дизайн не готов сейчас. Мобс мы боланы, бу дизайнерларымыздан бири. Бошдаги видеодаги дизайнды мана шу бала яратады. To'g'risini aytsam, o'zbek tilida yaxshi gapira oladi, lekin sal uyatchan, shuning uchun tanib olinglar bizani dizayner kimligini. Ana shu yigit bo'ladi. Kechqurun birda bo'lsa ham qilib beradi, aytaman. Kechqurun birda bo'lsa ham qilib beradi. O'ylanglar yigitlar. Mana bir to'rt ekan bu. Mana bir janob o'z qo'llari bilan hammaga to'rtni ulashmoqda. Jon Temir. Ol, mehrdo'z. Jon Temir emas. Kincha qilib yedirib qo'ymasam? Yo'q, mana. Shart emas. Aktyorlarga o'z qo'li bilan ulashmoqda. Qani bizni qo'llar dard ko'rmasin. Kimga olib qo'ygan bo'lsangiz, ayting menga, unga olib qo'ydik. Ha, hozir kelishadi, bitta-bitta yozib. Shoqingni qoldirmang. Shoqingni olasan maniki. Hojani qomat. Pushti ham mayladi. Bir, ikkita. Krapka. Paralala. Bu videoni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Bizning sahifamizga obuna bo'lishni unutmang. Like qo'ying. Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiring. Qaytgancha, qo'ng'iroqchani bosganingizda yangi video haqida ma'lumotga ega bo'lasiz.